Farzandidan erta ayrilganlar haqida. 2022-yilda Krishtianu Ronaldu va uning rafiqasi Jorjina Rodriges egizak farzand kutayotgan edilar. Afsuski, tug'ruq vaqtida o'g'li vafot etdi. Egizaklardan qiz farzand omon qoldi. Bu voqea Ronaldu uchun juda og'riqli bo'ldi. PSG bosh murabbiyi Luis Enrike 2019-yilda 9 yoshli qizi Hanna Enrikeni yo'qotdi. Qizaloq saraton kasalligidan vafot etdi. Enrike bu davrda oilasi bilan birga bo'lish uchun murabbiylik faoliyatini vaqtincha to'xtatgandi. 2021-yil avgust oyida Mixail Ballikning 18 yoshli o'g'li Emiliano Ballik Portugaliyada kvadrotsikl halokatida vafot etdi. Bu voqea butun sport jamoatchiligini larzaga keltirgandi. Mart oyida o'zbekistonlik taniqli bokschi Shahram G'iyosovning 2 yoshli qizi vafot etdi. G'iyosov bu paytda Amerikada edi va qizini, afsuski, so'nggi manzilga kuzata olmadi. U yigit kishining boshiga nima tushadi, hech kim bilmaydi. Qanaqasiga sinovlar keladi. Alloh har kimni har qanaqa sinaydida. Bilar ekanki, bu narsani ko'tara olaman. Shu uchun shunaqa manga, man o'ylayman, sinov berdi.